Assalomu alaykum, YouTube'da kuzatib boruvchi obunachilar. Bugun, Xudo xohlasa, 22 may ekan. Bloklarimiz hozir 1300, 1400 blok tayyor turibdi. Hozir yana quyib kelyapmiz. Bundan tashqari заказ tushdi, Xudo xohlasa, ertaga ishondagi mandagi bloklarimiz hammasi ketadi, Xudo xohlasa. Orqa tarafdagi hozir ko'rsatganlarim, bundan biroz bloklar ketadi, Xudo xohlasa. Kimga kerak bo'lsa, Xudo xohlasa, blok kutibmiz. Yana даже telefon orasida arzon bahoda kelishib, доставка sini aytib beramiz. Yaqinroqlarga, uzoqroqlarga kelishamiz. 91lik 997 30 77 telefon berasizlar. 12liklarimiz ham bor, 20liklarimiz ham bor, лоток lar ham bor, keyin tommalar ham bor. Endi do'shkli лоток lar chiqarib deyman, siz uchun chiqamiz, quritib законно aytib beramiz. Agar oldindan pul to'lasangizlar, qistanmasangizlar, yo'q, qistab olsangizlar, boshqani qarab ko'raverasizlar. Hozir Semida ham, Ali Basra ham, yo'l pullar ham qimmatlarni 13,5 ming turak доставка si bilan endi 14ga chiqdi. 14 mingga доставка qilib beramiz. Bloklarimiz o'ta sifatli, o'ta katta darajada. Hozir qolipdan chiqqan bloklarimiz yana yog'ibdi. Kattaligi ideal darajada. Hali qolipdan chiqqan vaqtida. Demir deyin. Qolipdan chiqqan demir turibdi, ko'rgandan keyin o'zingiz bilaverasiz nechta bo'ladi.